Payg'ambar Muhammad alayhissalomni karikatura qilgan shved rassomi avtohalokatda yonib ketdi. Shved rassomi va Payg'ambar Muhammad alayhissalom karikaturalar muallifi 75 yoshli Lars Vilks Shvetsiya janubida sodir bo'lgan baxtsiz hodisa oqibatida ikki qo'riqchisi bilan birga vafot etdi. Bu haqda SVT politsiyaga tayanib xabar bermoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, rassomning avtomobili yuk mashinasi bilan to'qnashib ketgan. Ikkala mashina ham yonib ketgan va ularni o'chirish vaqtida yo'l bir necha soatga to'sib qo'yilgan. Yuk mashinasi haydovchisi tirik qoldi, biroq uning jarohati jiddiy. Rassom va uning ikki qo'riqchisi esa yong'in paytida halok bo'ldi. Biz hozircha voqea qanday sodir bo'lganini ayta olmaymiz. Tergov natijasini kutish kerak, dedi politsiya vakili Rikard Lundqvist. Rassom Vilks 2007-yilda Muhammad alayhissalomning karikaturalarini chizish ortidan butun dunyo musulmon olamining nafratiga mubtalo bo'ldi. Boshqacharoq aytganda, u musulmonlarning asosiy dushmanlari ro'yxatidan joy oldi. Shvetsiyaning o'sha paytdagi bosh vaziri musulmon mamlakatlar elchilari bilan birgalikda muammoni tinch yo'l bilan hal qilishga harakat qilib ko'rdi. Biroq har qancha qarshiliklarga qaramay, rassom bu ishini so'z erkinligi deb baholab chizishda davom etadi. O'z paytida uning boshi uchun 100 ming AQSh dollari mukofot puli va'da qilinadi. Rassomga bir necha bor hujumlar amalga oshirildi. Shu sabab u 2010-yildan beri asosan tansoqchilar bilan birga yurardi. Shuningdek, Muhammad alayhissalomning karikaturasini gazetada e'lon qilgan daniyalik Kurt Vestergaard ham shu yilning yoz faslida uzoq davom etgan kasallikdan so'ng 86 yoshida vafot etgandi. Shved rassomi esa avtohalokatda yonib ketib, ayanchli o'lim topdi.